Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz navbatdagi Huawei modelimizni Mingbuloq tumaniga dostavka qilib beryapmiz. Hozir aksiyada 4 million 800 ming so'm. Xo'p, akamizga qora rangi ma'qul kelgan ekan. Parametrlari, balonlar 24 bo'ladi, amortizator ikkitadan 4 ta bo'ladi. Motorlar 350 vatt, diodlari bor mana. Birinchi bor ko'rayotganlar uchun akkumulyatorlari 48 ga 12 amper. Mana diodlari kechki payt yonadi. Mana oldi farani yoqqaninglarda yonadi kechki payt. Mana bu yerda. Xo'p, akkumulyatorlari 48 ga 12, yurish masofasi bitta zaryadi bilan xudo xolasa 30 km yuraveradi. Issiq kunlarda 35 ga ham chiqishi mumkin holatga qarab. Orqalari mana bunday holatda. Xo'p, tormozniki alohida bo'ladi, faraniki va pavorotlari alohida bo'ladi mana. Ko'rishimiz mumkin. Chiroyli holatda. Xo'p, yo'lovchi uchun oyoq qo'yilgan yerlari bor. Balonlari qulflanib ochilib yopiladi mana. Endi bu yerda pedal qilib haydab ketsiz ham bo'ladi. Ya'ni pedaldan zaryadi tugab bo'lsa, haydovchi uchun qulay oyoq qo'yadigan yerlari bor. Tablolari xuddi shunday ko'rinishda. Endi to'rsdan iborat. Sog' bo'ling aka. Xo'p, mana. Knopka yordamida yonib o'chadi va mejigar yordamida yoqib o'chirsangiz bo'ladi. Signal, pavorot. Bu taraflari, oldi farasi. Mana. Xuddi shunday. Bu yerda komplektlari zaryadkasi bor, bakovoyi bor akalar va kitobchasi bo'ladi. Yurgizib ko'rsatamiz. Ha, aytadiganimiz bu yerda yana telefon qo'yib zaryad qilib ketsangiz bo'ladi. Tayyor kalla kelgan o'zingizlarning kabellar yordamida telefon qo'yib ketsa bo'ladi. Xo'p, tabloda tezlik, havo harorati va zaryadkani ko'rsatadi. Skorsi mana to'rga olib tezligini sinab ko'ramiz. Qirq yetti tezlikka ko'tarilyapti, ya'ni oyog'i ko'tarilgan holatda. Mana kelar. Sovg'a uchun, minish uchun juda ham qulay. O'zini asl narxini bilasizlar, 5 million 200 ming so'mdan edi. O'rtada bir aksiya qilib 5 millionga tushirdik. Ramazon munosabati bilan yana 200 ming arzonlatib 4 million 800 mingga tushirib qo'ydik ekanlar. Hozircha aksiyamiz davom etadi. Agar xarid qilish istagida bo'lsangizlar, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilsanglar, O'zbekiston bo'yicha dostavka qilib beramiz. Mana xohlovchilarga velosiputer Huawei modellarimiz, xohlovchilarga cho'ntak, tank, GK modellarimiz bor mana. Bu yerda terilayotgan jarayonlar. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar.